Hey obunachilarim, tuzumsizlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan men yana o'sha Shaho bola. Bugungi videomizda обложка sida ko'rganinglardek, mana shu orolchada 100 kun yashab qolishga harakat qilamiz. Albatta Steve bilan. Steve, salomlashing. Salom, salom bolalar, bugun sizlar bilan biz Shahomik bilan, ya'ni men, Da. ya'ni Sayko. Steve deb adashib ketdi bolalar. E, Steve, Sayko, uzr, uzr. No'g'rim, no'g'rim, uzr. Adashtirib yubordingiz, a? Skiniz Steve bilan ancha ko'p o'ynadingiz, a? Да, да. Steve bilan. Skiniz Steve-ku shunga, bro. Ha. Да. Hamda Давай. Steve bilan ko'p video. Bu mani sherigim bolalar. O, yaxshi. Uni qiling, to'xtang, bro, daraxtlarni olib chiqaman o'zim. O'zi bitta. Да. Bola, aytmoqchi, bu yerda faqat bitta daraxtdan boshqa hech vaqo yo'q. Shuning uchun bizga поддержка qilgan holda obuna bilan laykni bosib qo'yinglar. Да, давай. Bro, daraxt oling, versta yasang. Qo'lda o'ldirmang, bro, baribir vaqtingiz ketadi. Давайте, bro. Mana shu daraxtdan nechtadir ham daraxt chiqsa olish kerak bolalar. Давай, sizlar videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Go. Okey. Okey bolalar. Да, bolalar. Endi daraxt olib bo'ldik, men 5 ta versiya kesib yuboribman. To'li, endi daraxt yo'q bizda. Boyagi joydagi daraxtni oldingizmi? Ha, oldim. Qani? Eking, bro, Uchta daraxt biling bor. nima qilyapsiz? O'lib qolamiz. Quyosh qilay jiz jiz desa. Keyin mana unda urug'larni boya aytganimdek olib chiqishimiz kerak-da, Sayko, tushunyapsizmi? Gap yo'q, gap yo'q. Давай, gap Sayko. yo'q, gap yo'q. Давай, Sayko, shoshiling, bro. Брат, sozman. Sizlar bolalar сразу kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Saykoni ham kanali shu yerda Bolalar, turadi. bilasizlar, men YouTube'ga yangi kelganman. Bilasizlar debman, uzr. Bolalar, men YouTube kanalim yangi kelganman. 50 ta Sayko. obunachi bor, bolalar, obuna Ha, bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz, от души. Iltimos, bolalar, obuna bo'lib qo'yinglar. Да, Okey. biz yana o'yinga qaytamiz. O'yindan uzoqlasharku. Блин, bolalar, men daraxtdan unumli foydalanmaganimni sababi, блин. 5 ta versiyaga yasayapman, блин. Endi narigi daraxt o'sishini kutishimiz kerak. Kechqurun Shu payt ham bo'lasizmi, брат? o'lib qolmasak bo'ldi. Eng qizig'i loy, loy ko'proq oling, yoz kech bo'ladi, balandga chiqib qolamiz, tushundingizmi? Men hozir urug'voy olyapman. Да, olavering, olavering, menda 13 ta bo'ldi, блин. Siz loy blok olavering. Да, да, hozir kech tushayotgan payt birdan olamiz. Ha, uzr. Qarang, daraxt o'sib qolmadimi, бля, топор yasab olish kerak edi. O'ynin, Bola shu Kim desadi? Да, да, kardinal bilansizlar. Короче, bolalar, mana shu mod sizlarga agar kerak bo'ladigan bo'lsa, kanalimda bo'ladi, bola. Kanalim manzili YouTube kanalimning описание sida bo'ladi. Да, bolalar. Oy, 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 mana buni effektlarni Bolalar, qaranglar. bilasizlar, 1,5 taga, 1,5 mingtaga akamiz yaqinlashib qoldi Да. degan. Bolalar, xudo xohlasa sizlar bilan akamiz 10 mingta bo'lamiz degan niyatda yuribdi. Да, 5 mingta bo'lsa mayli, rahmat. 5 mingta qilib bersalaring ham sizlardan juda katta. O, mana bola, suzish Xursand effektini bo'lardim. qaranglar sizlar. Bro, suzish effektini qarang. Oy. Voy, бля, dronet bor ekan, o'lib qolmang, o'lib qolmang. Да, bolalar, meni Sayko bitta videoga tushib bering, men bilan 100 kun выживание qiling debdi. 100 kun, bolalar. 100 Har 5 kun, hozir Ha. birinchi kun, bolalar. Xudo xohlasa har doim nima edi? Akamiz bilan birga bo'lishga 100 kun, 100 kun orolchada yashab ko'rishga, yashab turishga akamiz bilan harakat qilaman. Короче, bolalar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, уже kech boshlandi, bolalar, eng eng harib kun boshlandi. Voy, yugurolmayapman, biron narsa. Да, bolalar, biz sizlar bilan 100 kun qanaqalar Voy. Bro, qorningiz Survival to'qmi? qilamiz. Ochgan bo'lsa tez yeb oling, bro. Yo'q, men qornim to'q. Blok oling, blok oling. Loy blok. Tepa chiqib olaylik. Yer tagiga kirsa идеально bo'lmaydi. Bo'lmaydi, bo'lmaydi yer tagi. Voy, bitta, bitta, bitta qo'y. Жалко. Bo'ldi, uni oling сразу. Blok. Hozir ablah zombilar paydo bo'ladi. Bir 20 ta olsangiz yetadi, pastga tushishga ham или tepaga balandroq kamonchilar заебал qiladi. Uzr bola, sal so'kinish bo'lyapti. Endi bo'ladi-yu. Да. Hattoki hacker ham, Мужик lar, давай. Hacker ham so'kinaveradi-yu. Давай, bormi bro? Ketdi. Ketdim jallod. Bu yoqqa yetolmasa kerak уже. Okey bolalar, endi bunday eniga biron nima, eniga bunday qilib bolalar, нормально bo'lsa kerak. Ё-моё. Aytdim-u, chiqing tezroq. Qo'ymaydi o'zi zombilar. Voy voy. Voy voy. Yaxshi, короче, chiqdingiz. Zo'r. Kamonchilik urib tushiradi, bunday qilib olish kerak. Бля, blok qolmadi. Voy, sizda nechta jun bor, bro? Bitta, ikkita. Qora, oq. Yo, yo, bir xil bo'lishi kerak. Manikiga chiqib oling, manikiga keling. Bola, короче, biz videoni sal tezlashtirib kutamiz tong otishini endi. Sizlarga cho'zilib ketishi mumkin yoki qilaman bir qiziq vaziyatlar bo'lsa. Bro, chiqing. Hop, boryapman. Da bola, sizlar kanalga obuna bo'lib, shunday videolarni yanada chiqarishimiz uchun motivatsiya beringlar kommentariyaga. Qanday video chiqaray yozinglar bola, давай. Kutaman. Подписка va like. Da. Voy, tushib ketsam bormi? Tushib ketmang lekin bro, tepangizdaman, nima qilyapsiz? Qansiz bro? Mana. Ha, chiqdingizmi? Молодец. Mana ekan. Da bola, aytganimdek videoni kesaman. Короче, bola, biz kutganlar kelyapti, tong otyapti mana bola. Yo'q, biz tirik qoldik. Eng главный. Endi buzib chiqish kerak bro bilan. Nima blok qo'yib tashladingiz, блин. Buzib chiqing, xunuk ko'rinadi orolimizda. Voy, yonyapti. Voy, yonish effektini qaranglar bolalar. Realistik. Da, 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 da. Ye, kelyapti. Ye, creeper. Блин, agar tagimdagi blokni buzib. Voy, voy, voy. Voy, creeperni Voy! Ko'rdinglar bolalar, bu modda agar olmoqchi bo'lsanglar, сразу meni kanalimga o'tib olinglar bolalar bu mod. Vau. Bolalar, men o'lib qolsam sharmanda. Bolalar, bu modning hajmi atiga 17 megabayt tashkil etadi. Voy, bu nima? Voy, tezroq tortinglar. Voy, siz kameraga tushira olmay qoldingizda, creeperni Ko'rdim, ko'rdim, obunachilar ko'rdinglarmi? Da, da. Obunachilar ko'rdilaringmi? Oldim, oldim. Voy, bunday realistik narsa bo'lmasa kerak. Bro, nima uni joyingizni buzmadingiz, bro? Buzgim kelmadi. Ay, бля, xunuk ko'rib qoladi-da, menga ham farqi yo'q, bro. Da, bolalar, ikkinchi kunimizni boshlayapmiz, da, sizlar kanalga obuna bo'lib qo'yinglar уже. Bolalar, bu modni qaranglar, voy, блин, shkalat modi kim yaratgan bo'lsa ham. Endi yerlar tekislab qo'yishimiz kerak bolalar, mana bloklar qo'yib. Уже daraxtlar o'sib chiqsa zo'r bo'lardi, bolalar, topormi biron nima yasab olardik. Men daraxtni 5 ta bersak bosoribman-da, блин. Mayli endi hech nima bo'lmaydi. Bir o'shani oling bo'ldi, sizga o'sha. Daraxt voy o'smabdi-yu hali. Okey, kutamiz mana unday bir o'rib chiqish kerak mana ularni. Okey, okey. Da. Yaxshi. I, блин, daraxt chiqdi, bro. Qayerdasiz? Alo. Mana ari qulayapti. Suvga tushing сразу. Qochadi. Men daraxt olib turaman ungacha. Va, mana arininiga teginib yuboribsiz, arini urib yuboribsiz-da. Da. Omadsiz. Bro, oling. Da. Daraxtlarni. Boshqa ariniga tegmayman. Yomon, ha? O'zi palakat bolasi-da. Yo'q, Da, da, shunday. Voy, seni sochlaringdan. Xo'sh, bolalar. Bolalar, biz kutgan onlar keldi-yu, daraxt nihoyat o'sdi hozir. O'lardi shu yerda, to'g'rimi? To'g'rimi? Da, da, to'g'ri. Gapirmaysan, bir. Quyosh jiz jiz. Okey, bolalar. Kulrang qo'y bilan qora qo'ydi boshqacha ekan, a? Endi bir hamma narsamni nollik qilib olishim kerak bolalar. Gov toshli. Voy, yana ariniga tegdi. Bro, endi unday qilavermang-da, o'zi. Artalab qilgan. O'lib qolsangiz video tugaydi shu yerda. Ariga umuman teginmang, вообще. O'zlarini bo'lib Voy, buzib yuboribman, daraxt oldida o'tirgan edim. Qoching endi, вообще ko'rmaydigan joyga. Yana suvga tushib dronni o'ldirib qo'ymasin. Dronnidan xavfli, yana bor-u zombi, suv zombisi, bilasan? Bilaman. O'lib qolmanglar ish qilib. Короче, Bo'ldi. daraxtlarni yo'qotmasligimiz kerak, bolalar, ekamiz chunki bilasizlar. Bolalar, pastga tushishni boshladim. O, mana mana tosh. Bu yoqqa kelavering, bro, narsalar toshli qilmoqchi bo'lsangiz. Daraxt oling. Давай, shunday qiling. Endi ikkita daraxt ekmabman bile. Xo'p. Okey. Bunday qilib yorug'roq bo'lsin. Bunday bir chiqishga shu yerda bir nima qilishimiz kerak, shaxtaga o'xshash joy. Da. Okey. Ha, bo'ldi, endi bunday chiqaveramiz. Mana shuni olsam bo'ldi. Da, bo'ldi. Давайте bolalar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bunday sifatli va juda ham zo'r, qiziqarli videolar chiqarishimizda sizlarni поддержкалар kerak bo'ladi. Okey. Shular olsam bo'ladi. Biz go'sht, o'shanday bir oziq-ovqatlarni pishirib olmoqchimiz birinchi. Mana bunday bir ko'mirlarni yasab. Bilasizlar, Minecraftdagilar. Ili birov qarang, versiyalar bekor yasamabman, har joyga qo'yib ketyapman-da, invent to'lib qolmasligi uchun. Keyin bitta shaxtaga qo'ydim, bitta nariroqqa qo'yib qo'ydim. Ili daraxtlarni ekib chiqing birov, xo'pmi? Qochib turing, brat. Hozir, hozir, hozir. Brat, shunday, shunday. Iltimos, kech Bo'ldi, bo'lyapti. bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Nima qilmoqchisiz? Uymi? Uy kerak emas, siz divan yasab uxlayveramiz, tezlashing. Siz taxta yo'q, taxta yo'qmi? Voy, blin, nima qildim? Bro, taxta bormi? Yo'q. Buni qanday birlashtirardik? Короче, zombilar bilan urushib chiqish vaqti keldimi deyman. Kiring, kiring, uyga kiring. Butun taxta qila olmaymanmi shunda? Brat, kiring, men bitta Bo'ldi, uyga bo'ldi, kira bo'ldi. olmayman. Kirdim, kirdim. Da, rahmat. Bola yana bizni uni kutyapti. Ovqat olib olishimiz kerak, bro. Qornim juda ham och qolganman. Men bitta, menda bitta olma bor, olmani yeyolsam. Bo'ldi, mana go'sht. Voh, olma mazza. Go'sht yemaganimga Ayni ancha go'sht bu- bering. Vau. Voy, Yeyishib. o'zim hammasini olib keldim. Mana, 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 hozir sizga beryapman. Mana 3ta. Tovuq go'shti ham pishirib yuborayda, bro. Da, men go'sht steak yeyman. Voy, creeper. Qani? Bir zombi ekan. Zombi, va. Creeper kelsa shu joyimizda David. Keyin axuy. Voy, dahshat uradi-yu effektlar. Bolalar, men jang qilmoqchiman. Menga jang beringlar. Davay. Ya, menga jang kerak emasmi deyman. Oy, o'laman hozir. Bro, yordam bering. Men PvPda normalman deb o'ylardim. PvP men uchun emas, bro. Uyga, uyga, bro, uyga o'lib qolasiz hozir. Yugura olma, voy. Bro, ehtiyot bo'ling uyga. Mana sandiqdan sakrab chiqing, bro, unday qilib chiqmang. Va ustidasiz-ku. Tovuq go'sht. Ye, nima o'tyapti? Voy, Uyga voy, kirib voy, voy. o'tirib Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'tirib Jon to'ldirib yuboraydi, hozir men ularga ko'rsatib qo'yaman bolalar. Bolalar. PvP xohlayman. Go bolalar, hozir ovqatimni yeb olay. Bro, o'lib qolmang ishqib. Yo'q. Vau, yeyishni qaranglar bolalar, go'sht tugaydi. Qaranglar, tovuq go'sht, ya'ni tabaka bolalar. Uy, chiqib olmoqchiman bu. Yo'q, men yo'q, o'ldiring. Oh, blin. Uy. Ehtiyot bo'ling, mana yerda nima bor? Skelet. Tushing, bro. Yaxshi. O'ldirishmi? Da. Creeper, ikkita creeper kelyapti. Blin, bro, bro, bro. Voy. Qochdik. Ehtiyot bo'lish kerak, bro. Voy. Yo'q, men yo'q. Hozir, hozir men bilasizlar, PvPda ko'p qatnashganman bolalar, go. Hozir men buni yo'q qilaman. Birdaniga. Okey, bro. Voy, effektini ko'rsalaring buni. O'lib qolmang, joningiz bormi? Bor, bor, bor. Voy, просто так endi yo'q. Bo'ldi, bro. Joyimizga boraylik, go'sht bor. Voy, yo, jonim og'zida yuribdi. Voy, xavfli PvP bo'lyapti bolalar. Ko'rganlaringni bunday videoni ko'rib like bosmasdan, obuna bosmasdan qo'llaring bir nima bo'lmayaptimi sal? Bolalar. Bunday PvP ko'rmaganman. Mana bu yerda kimdir bor-a, bolalar. Tak, go'sht olish kerak. Voh, deya, 14 ta kerakmi, bro? Shu birovlar tong otdi yana biza уже tashqariga chiqish vaqtimiz keldi. Creeperlar yog'ilib kelmoqda. Hozir o'lasan bular. O. Portlama, portlama yaxshi. Bolalar, men уже PvPda qatnashganman, birovlar. Okey. Okey bolalar mana. Darajam 4 bolalar. Bu mayli past, lekin bular bizaga. Bro, darajangiz nechi? Uy, nastroykim. Hozir uzr, bir minut. Bir minut bolalar. Tamom. Короче, kerak u aslaha yasak bo'ladi undan. Короче, bola, короче, biza, ya'ni men suv yonidan uni yasayman bolalar, огород. Da bolalar, man ya'ni Sayko shaxtaga kirib ketyapti. Yerdagi ya'ni. Da bolalar, temir topib chiqaman degan umiddaman. Короче, shu yerdan qo'ysam. Voy, nimaga qo'yilib ketyapti? Nimaga bu qo'yilib ketyapti? Bu yerdan biror chiqarganga o'xshamayapti-da. Da. Огород esa shuni qiyin emas. Mana bu nima? Xuddi ko'ra oladigandek gapirdim-a. Voy, shu yerda ham dronet bo'ladimi, biling. Voy, mana bu nima o'zi endi? Birov olib keling, ko'ra olaman, hozir baribir ko'ra olmayman-ku. Biror bitta yomon xabarim bo'ldi. Temir chiqmaydiganga o'xshabdi bu yerdan. Chiqadi, bir yaxshi o'zim ko'raman keyin, birov siz uni qilavering. Voy, voy, voy. Olmos topdim. Tilla. Tilla birov temir uni bilan olinadi-da, bo'ldi, uni qilmang. Bari temir, tilla bari bo'lmaydi birov. Kerakmasa? Tilla uncha kerak emas. Voy. Qizil narsa topdim, nima edi nomi? Voy, коробка ititsa. Tok, tok topibman. Короче, topdim. Redstone'mi? U ham kerak emas birov, to'g'risi. Yo-mayo! Urug' sepib chiqyapman. Qani? Effektga gap yo'q. Voy. Bola 5 ketsa arziydi. Voy, voy, zo'r mod u, biling, Action Stuff. Ha, bo'ldi. Okey. Temir kerak. Mana bu qo'ydi. Yaxshi bola, daraxt o'sib chiqibdi bola hozir biza. Voy, yaxshi. Yaxshi, endi toporlarimizni yangi olsak, yangilab olsak va divan yasaymiz bolalar. Darajam 5. 4, 2 degan. Voy, toporda uni qolmabdi-yu kuchi. Voy, menda sindi. Da. Keling, yana divan yasab olaylik. Uxlaymiz. Sraz. Yasayvering, men hozir shu. Yo'q, bari siz ham uxlashingiz kerak-ku, biladi. Keling, bro. Sen kimga jahl qilasan? Ikkita. Okey, wow, divan. Yasadingizmi? Da, da. Keling, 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 keling. Hozir nimalar paydo. Wow, divanni qarang, bro, uxlang. Uxlang, uxlang, uxlang. Uxlang, bro. Hozir. Tong otdi, wow, daraxt chiqdi. Divanni qaranglar, bolalar, dahshat qilib qo'ygan, ha, bro? Da, da, dahshat aytmang. Короче, men topor yasab olay. Mana daraxtlarni oling, bro. Daraxt tagiga tushgan daraxtlar oling, urug'ini. Creeper bilan salomlashib qo'yamiz. O'ldiring, o'ldiring, oldimga kelmasin. Yana qoldi. Voy, mana, mana, mana. Yaxshi. Okey. Bolalar, mana bu mod sizlarga kerakmi? Mana qaranglar, buzasizlar. O'f, hamma narsa buziladi. Bolalar, kerakmi shu mod? Shunday Telegram kanaliga obuna bo'lib o'tinglar bolalar. Nima qilasizlar? O'zlaring qiynab survivalda O'zi qaranglar, топор ni ushlashini, блин, bu mod вообще. Топор ni qanday chiroyli qilib qo'ygan. Xullas, mana ular qo'yib, voy, daraxt ekish kerak. Yaxshi, zo'r. Bola, vuy, bro, mana yerda daraxtlar o'sib ketdi. Qaranglar mana. Bolalar, Kelasizlar. Biz hali sizlar bilan Bu modni o'rgataman, qarang, kelasizlar. Обязательно o'tirishinglar shart. Mana o'tirasizlar. Mana qarang, o'tirish bosib bitta olasizlar o'zi ham bola mana yog'iladi-yu tepalarga. Da, Bro, siz ham shunday qilib ko'ring nima, keng daraxt oldiga. Keling, men keling, keling. ertaga kirib ketdim-da. Ha, mayli, mayli. Da bolalar, biz Уже sizlar bizni bilan hali 100 kun ichida, uzr, брат. Ha, gapir. Sizlar bilan biz hali 100 kun ichida molxonalar, hamma narsa qurib tashlaymiz. To'g'rimi, Да, брат? Да. Короче, bola mana ko'rdinglar, a? U olma berdi. Modni tushungan bo'lsalar, shunday videoni pauzaga qo'yib, boringlar, давай Telegram kanaliga o'tib, shuni yuklab o'ynayveringlar, всё. To'g'ri. Да. Zaten Faqat menga obuna bo'lmasalar bu Ukalaring mod ishlamaydi 100%. Menga obuna Akalaring, ukalaring bilan o'ynaversalaring. Bo'ladi. Keling, uxlab olaylik. O, mana uxlash. Maroqlidir. Ha, уже 5-kunni boshlayapmiz, bola. 5-kunga Da. marhamat. Uy, o'rgimchak paydo bo'libdi. Let's go, bola, PvP go. Videomiz nihoyasiga yetay deb qoldi. Да, да. Uhu! Ya'ni video deganda sizlar butun qism Voy! deb tushunmanglar. Hali sizlar bilan biz ko'p qism. Bro, Nima? raso bo'ldi. Nima bo'ldi? Creeper portlab ketdi. Loy qildingiz atrofda. Bo'ldi, bularni keyingi qismlarda to'g'rilab qo'yamiz. Hozircha Da bolalar. daraxtlarni kesib chiqaylik. Hali sizlar men temir topganimdan bexabarsizlar. Qancha temir topdingiz, bro? Bitta temir topdim. Vau, zo'r, zo'r, omadli. Omadlidir Shahojon. Omadlidir Sayko Uz deb qo'yadi. Voy. Da. Lekin bu modni tortmasalaring uyatda. To'g'rimi? Okey, ha, modni Ya'ni mod hajmi tortganda. Ya bir bor aytaman, bola, modni hajmi atigi 17 megabayt. Nima bo'ldi, bro? O'lishimga ozgina qoldi. Joningizni to'ldirib yuring, xavfli bu Creeper moblar. degan narsa menga yoqmayapti. Hech kim yoqmaydi u, bro. Minecraft. Xo'p, bola, sizlarga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Da, da, Xayr, da, salomat da, bo'linglar. da, Keyingi da, da, qismi da. chiqishi uchun kommentariy yozib qoldiringlar va obunachi Har like. har bolalar. Keling, bro. To'xtang, брат. Har har bolalar, bugun sizlar bilan biz Shaho bilan Sayko Uz bo'ldik. Bugun sizlar bilan biz nima desam bo'ladi? 5-kungacha sizlar bilan Xudoga shukr tirik qoldik. Da, bolalar. Keyingi Xayr. qismini chiqishi uchun bizga подписка va obuna bosib qo'ying. Давай, xayr, bolalar. Xayr, xayr.